Do'stlar, estrada xonandasi Zohirshoh Jo'rayevni Oqsoqol otalarga Pekinga, biz vodiyga to'y xizmatiga taklif qilib ko'ramiz. Qani, qanaqangi javob berar ekanlar? Birgalikda adminlari bilan bog'lanib ko'ramiz. Allo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, bezovta qildim, ming bor uzr. Zohirshoh Jo'rayevni adminlarimi? Ha, xuddi shunday. Eshitaman, aka. Ha, aka, biz vodiydan telefon qilib turgandik. Xo'p. Ha, Zohirshohni ro'zadan keyinga to'y belgilamoqchi edik, taklif qilmoqchi edik, aka. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Ha, Xudo xohlasa, nasib. Yana bitta masala bor, aka. Bu to'y qilayotgan oilani Zohirshohni olib kelgani, to'g'risi, ozgina bir mablag'i, imkoniyati yo'qroq. Xo'p. Shunga agar imkoniyatlar sizlarda bir imkon qilib bersangiz, qanaqangidir bir yo'l qilib bersangiz, mana shu ro'zadan keyingi sizlarni vaqtlaringga qarab biz to'y belgilasak, Xo'p. Bir kelib ikki donagina bo'lsa ham qo'shiq aytib berib ketishni imkoni bormi, aka? Vodiyni qayerga? Namanganda, aka. Bo'ldi, Xudo xohlasa, bo'lmasa bundoq qilaylik. Boramiz. Zohir Shohni o'zi ehsonli bola o'zi bu. Xudo xohlasa, biza aytgan o'sha vodiyga boradigan число mizga bir maslahatlashib turaylik, bo'lmasam o'sha число sini gaplashamizda, o'sha boradigan kunimizga kunduzgami yoki o'sha boradigan kunimizga ertasigami mabodo qo'yadigan bir maslahatlashib qilsak, borib chiroyli xizmat qilib beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqa holat shunaqa bo'ladigan bo'lsa. Gap yo'q, aka. O'sha maslahatlashib turaylik, bo'lmasa o'sha vodiyga boradigan число ga yaqinroq qilib qo'yamizda, borib chiroyli qilib, xursand qilib, chiroyli qilib xizmat qilib berib ketamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap so'z yo'q, aka, joningiz omon bo'lsin, bo'ldi. Ana, aziz do'stlar, javobni o'zlaring eshitdilaring. Biz estrada xonandasi Zohirshoh Jo'rayevni imkoniyati yo'q oilalar to'yiga taklif qilib ko'rdik. Albatta, borib chiroyli xizmat qilib beramiz deb aytishyapti. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yinglar. Biz Jo'rayevlar oilasiga faqatgina ijodlariga omad tilaymiz. Xalqimiz yaxshi kunida xizmat qilib charchamasin. Barchaga rahmat. Hurmat bilan, Kamina Yashnar Ziyo. Sog' bo'linglar.